Samarqandda sifatsiz tovuq go'shti sotish bilan bog'liq qing'ir ish fosh etildi. Gap shundaki, kasallikka chalinib nobud bo'lgan tovuqlarni arzon narxlarda sotib olib, ularni uyda tozalab, odamlarning sog'lig'iga xavf solish haqida o'ylab ham ko'rmay bozorga chiqarib pullagan ayol qo'lga tushdi. O'lgan tovuqlarning go'shtini sotmadim, ular xavfsiz deya sudda vaj keltirgan fuqaroga Samarqand viloyati Jomboy tuman sudida qonuniy chora ko'rildi. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhamizda so'z boradi. Samarqandda 48 yoshli ayol o'lgan tovuqlarni odamlarga pullab kelganlikda ayblanib sudlandi. Bir vaqtlar Jizzaxning Baxmal tumanida o'qituvchilik qilgan ayol Jomboy tumaniga ko'chib kelgach, o'z xonadonida tovuq biznesini boshlaydi. Sobiq o'qituvchi o'z nafsi yo'lida odamlarning sog'ligiga xavf solish haqida o'ylab ko'rmadi. U daromad olish ilinjida kasallikka chalingan tovuqlarni arzon narxlarda sotib olib, ularni o'z uyida tozalab, bozorga chiqarib sotgan. Niyati bilan bolam o'chiga. Ikkilanish bo'ldi bu. Soxta tadbirkorning uddaburonligi uzoqqa cho'zilmadi. U Baxmal tumanida joylashgan payshanba dehqon bozorida navbatdagi parrandalarni sotayotgan vaqtida huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. U tadbirga jalb qilingan shaxsga 1 kilogram tovuq go'shtini 18 ming so'mga sotgan. Shundan so'ng tezkor tadbir davom ettirilib, ayol istiqomat qilib kelayotgan Jomboy tumani Shirinkent mahallasida joylashgan hovli joyi ko'zdan kechirilganda, molxonaning ayvon qismida 122 bosh o'lik tovuqlar saqlanib kelayotganligi aniqlangan. Ayolning xonadonidagi o'lgan tovuqlar va bir dona elektron tarozi ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. Bir yerde ap gitti dedim, hayli dedim de ap gittim. Bitti de şundan aldım mı? Çeçkağı vergen mi? Çeçkağı vergen mi? Kaynatıp veremez çeçkağı. Jinoyat ishlari bo'yicha Jomboy tuman sudida odamlarga iste'molga yaroqsiz go'sht sotib kelayotgan ayolga nisbatan sud bo'lib o'tdi. Sudda ayol o'lgan tovuq go'shtlarini tovuqchilik bilan shug'ullanuvchi xususiy korxonalardan sotib olganligini aytdi. Odamga zarar emas, firmalardan sotib olib sotganman. O'sha umuman yo'q, o'lgan emas, u o'lgan emas, hidlanmagan ham, lekin ana shu ishlagan odamlar hidlanmagan, margan sukka qo'shgansanmi, oqartirgansanmi degan, lekin margan sukka qo'shmaganman, oppoq tovuqni sotganman. Odamlar hidlangan tovuqni olmaydi ham. Toza tovuqda, sifatli tovuqda oladi. Hech qachon hidlangan tovuqda hech kim olib yemaydi. Garchi ayolning o'zi o'lgan tovuq go'shtlarini sotganligini tan olmasa-da, Samarqand viloyat hayvonlar kasalliklari tashxisi va oziq-ovqat mahsulotlari xavfsizligi davlat markazi direktori sudda bergan ko'rsatmasi hamda o'zi bilan olib kelgan tahlil natijalari ayolning so'zlarini inkor qildi. Yaroqsiz, o'sha ikkita o'lgan paranda go'shti edi. Istimolga sifatsiz, yaroqsiz va o'lgan tovuq go'shti. Sudda raislik qilgan sud raisi Abdusattor Abdurazzoqov ishda to'plangan dalillarni tahlil qilib, so'nggi hukmni e'lon qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 186 moddasining 1-chi qismida nazarda tutilgan jinoyatni qasdan sodir etganlikda ayblanib topilsin va ushbu modda bilan unga har oylik shartning 20% miqdorini davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 2 yil muddatga ozod etish jazosi tayinlansin. Mo'tabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov, Samarqanddan.